assalomu alaykum kanalimiz obunachilari va taxminiy tomoshabinlar Jun sizlar bilan bir o'yinni ko'rsatib o'taman Bugun o'yinda har bir inson o'ynagan bu o'yin do o'yini bu o'yin hit o'yinlardan biriyozib qo'yilgan buni kuni kecha yasadim sizlarga ham baham ko'rishni niyat qilgandim bu o'yinda uch narsa bo'ladi birinchisi quduq qaychi va qog'oz birinchisi quduqni bossangiz sizda qog'oz chiqaradigan bo'lsa demak siz yutqazasiz agar quduqni bossangiz u qaychi chiqarsa demak siz yutasiz bularni ko'p tushuntirib o'tishim shart emas buni har bir inson bilsa kerak mana bu yerda uchta bo'lim mavjud birinchisim birinchisi yutish ikkinchisi turang uchinchisi esa yutqazgan natijalar mana ko'rsatib o'taman birinchi mana quduq bosildi qog'oz chiqardi quduq bosildi quduq chiqardi durrang natija ko'rsatdi endi qaychi bosildi quduq chiqardi yutqazdik qaychi bosildi quduq chiqardi yutqazdik qaychi bosildi qaychi chiqardi durrang natija endi qog'oz bosildi quduq chiqardi yutdik qog'oz qaychi chiqardi yutqazdik mana endi bu yerda natija bo'limi mavjud natijani bossak siz bir marta yutdingiz to'rt marta yutqazdingiz ikki marta durrang degan yozuvlar chiqdi endi oqni bosadigan bo'lsak o'yin boshqatdan bo'ladi biz bu proyektni yasaymiz qachonki kanalimizda obunachi o'nta bo'lsa va mana shu videoga o'nta layk like bosilsa sizlar bilan mana shu proyektni yasab ko'ramiz hmm. faqat sizdan bitta iltimos layk like, va kanalga obuna bo'lib qo'ysangiz yetarli bu menimcha har bir inson uchun foydali bo'lsa kerak chunki javascript ko'p e, turlaridan foydalanamiz e, faqat siz kanalga obuna bo'lasiz va layk like, bosasiz shu yetarli bunga sizga uzog'i o'ttiz soniya ketsa ketar internetingiz qotib qolsa o'ttiz soniya ketadi unda on, besh soniya juda tez bo'ladigan narsa uchun Hmm, sizlar bilan abbosbek u'ktamboyev bo'ldi hmm, bu preyektni albatta yasab ko'ramiz